Hozir tepa ekan bo'ladi shu. Buncha. Antibrik olganlar bittadan kommentariy yozib qoldiringlar. Bu antibrik yaxshimi, yomonmi, shuni bir yozib kommentariyada yozib qoldiringlar. Bu Farg'ona Yazivondan chiqqan antibrik bu. Antibrikka telefon qilayotganlar imkon darajasida effekt beradimi degan savolni bermanglar, iltimos uni. Narxi 200 ming so'm, shahar tumanlariga доставка si mutlaq bepul. Ay, joningdan. Shamol. Baylashga bitta e'tibor berib qo'yinglar. Baylashda shu o'ta kalta qilib baylanadi. O'shanda effekti, xudo xohlasa, 100% effekti bor bu antibrikda. Garantiyali. Gapirsam bo'ladimi, bemalol? Nima, buni to'g'risi ayani borib to'yga tortib olmadim man. Shunaqa qiynadi bu. Onangning juda qattiq qiynadi mani qiynaganda ham bu. Ha, bu уже gapirganlarni chiqish kerak man. Ya bu molda agar shu chempion ekandan xohlasam tepish bo'lsa bo'ladimi? Bitta man sizga ko'rsam arqamlardan ko'rsatib qo'yaman, arqamlardan olib jiqqa aytayapti, uzib tashlayapti bu. Ye, bozorda buni tepmaydi deb beradi. Ha. Ye, buni man to'g'risi Novvoy bozorga shuni aylanib o'tganim uchun dadam tap bo'lib qo'yibdi buni. Ya'ni hozir bu dadam hozir ertaga sotib olaman desam, anundagi sodirsa qolaveradi deyapti o'zi. Ana aparat. Agar mana shu shuni sodiradigan bo'lsam, man ertaga bozorda ham shuni akasi qilaman, osondan tinch qilaman desam, shu Toshkentga ishlagan bo'lib ketaman to'g'risi. Menga o'sha yaxshi ekan. 2 minut bo'ldi videolardan. Siz uzoqdan oling meni bitta. Bizga nima bo'lsa, o'cha ayani. Uchinchi razmerga to'g'ri katta. Katta kichik ham bo'laveradi. Birga bo'lib ko'raylik. Qani? Xo'ja. O, ana. Birga bo'lsam. Mana ikkida turibdi. Bunisi ikkida turibdi, bunisi birda turibdi. Qani? Yana to'g'ri ko'raylik, ha? Bitta solib bering ekan nima ekan? Shu yelim shu tortib bering nima ekan o'zi? Ya, Ko'ryapti, ko'ryapti. zagani ko'ryapti hozir. Oyoq ko'tarish izdan chiqib oldimi oladimi, ha? Baqirib kelaymi yo shuni solib kelaymi? Aql uzoqdami yo mashina? Uzoqdan. Ha, uzoq. Ha, shuni solib, oyoq ko'tarish izdan chiqib oldimi? Hozir tepa ekan bo'ladi shu. Ha. O, otangizga rahmat degan. Otangizga rahmat. Mana shu hozir shaqillatib tepib, uni yaqinlashtirmayotgan bor. Ana shuni ushlab turgan o'zim ham bitta solib ko'rmoqchiman mana. Ushlab turasiz endi. Bor, ye. Ha, tepaga mollar. Janoy, endi eskirib qolsa bo'lsa qolaveradi. Voy, joningga. Hozir 2 litr bo'ladimi? 3 litr sut bor. 3 litr sot yo'q emas. Bu qanchaga olasiz o'zi? 12 million 600 ming 12 million 600 yangi qo'rg'on, Qo'qondan. Qo'qondan. Tez chiqadi mana. Buni davosi o'zimizga ekan mana. Nomi nima deysiz? Bu antibrik bu. Antibrik. Antibrik. Zo'r. Hozir bu endi shu gapni Ha. Ammo qo'lingizga o'xshab temirga qadab qo'ymasin. Ha, boshladi. Endi. O'shandan keyin ko'rsatib beraman bo'ldi. Ha, Mana o'shandan keyin. qilib olyapti. Qilib olyapti, jamoat turganda. Ha, bu qo'qyapti. Bo'ldi. Ha, sodirmadi o'zida. Ha. Bu razmerda ko'rib olingda. Bu tepasidagi mana uni salafan mana nimasi stretchini olib tashlaysiz. Tepasidan salafan bor. Bu birda turibdi, birinchi razmerda, mana ikkinchida turibdi mana. Ikkita Shuni o'tkazib turib, mayli o'tkazib bo'lgan. Ha, shu. To'ng'izasiga o'tkazsa bo'ldi. Buni qo'yayotganingizda yoniga borib qo'ymaysizda, uzoqdan. Hali uzoqdan buni chotga yeyilganingizda, mana yaqin turib, bundoq turib mana. Bag'rin turib mana. Terisi bor, mana tortyapman. Bag'rin turib, bunday tortasiz. Tortganingizda.